Mahalladaşımız mehrinisa meni chaqirdi da hokimiyatga keling, hokimiyatda ishlasangiz hokimiyatga keling, muammongiz hal bo'ladi dedi. Men kecha o'zimni yumushlarim bilan kelayotgandim. Soliq inspeksiyasining oldida tanishlarim bor ekan. O'sha tanishlarim chaqirdi meni o'tayotganim shu yerdan. Ular hammasi tuman rahbarlaridan norozichiligini bildirayotgan ekan, blogerlar chaqirib. Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda bir guruh ayollar turli masalalardan norozi bo'lib ijtimoiy tarmoqlarda video murojaat qoldirishdi. Ayollar tomonidan bildirilgan video murojaatlar qanchalik haqiqatga yaqin? Tumanning Alisher Navoiy mahallasida istiqomat qilayotgan Mehrinso Narimanova tuman davlat soliq inspeksiyasi oldida qurilayotgan qurilish ishlariga qarshiligini bildirib o'tgan. Aslida mazkur qurilish ishlari Qalandar shoh xususiy korxonasi rahbari yosh tadbirkor Shohruh Sultonov tomonidan amalga oshirilmoqda. Qalandar shoh xususiy korxonasi rahbari Shohruh Sultonov bugun tuman markazida joylashgan Davlat soliq inspeksiyasi oldida bo'sh turgan 26 sotix yer maydoniga investitsiya kiritish sharti bilan bok kafe, muzqaymoq va fast food markazlari hamda 3 tona muzikali favorlar qurish ishlarini boshlab yuborgan. Bugun yurtboshimiz ehtimolligida tadbirkorlikning faoliyatini qo'llab-quvvatlash yoshlarimizning o'z biznes loyihalari hayotga tatbiq etishlari uchun barcha imkoniyatlar berilmoqda. Men ham ushbu imkoniyatlardan unumli foydalanib, investitsiya kiritish sharti bilan Book Cafe, muzqaymoq, fast food va markazda 3 ta favvora qurish maqsad qilgan edim. O'z loyihalarim bilan tuman qurilish arxitektura bo'limiga murojaat qilganimda tuman qurilish komissiyasi vakillari mening loyihalarimni qo'llab-quvvatlashdi. Ayni vaqtda 26 sotix yer maydonini qurilish ishlarini ishlab yubordik. Demokratik mamlakatlarda ommaviy axborot vositalarining faoliyati so'z erkinligiga asoslangan. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasida ham alohida moddada ana shu qoida alohida ta'kidlab o'tilgan. Fuqarolar ommaviy axborot vositalarida, jumladan televideniya, radio, matbuotda o'z fikrlarini erkin bayon qilishi, so'zlashi mumkin. Ishlasa otasi, ikkita farzandim bor. Nima uchun bizlarni hech kim eshitmaydi? Afsuski, ayrim fuqarolar so'z erkinligi tushunchasini noto'g'ri talqin qilishmoqda. Mehrinso Narimanovaga berilgan va berilayotgan yordamlar haqida avval tayyorlagan video roliklarimizni e'tiboringizga havola qilamiz. Bu ayolning video murojaati va harakatlariga baho berishni hukmingizga havola qilamiz. Shu o'rinda Mehrinso Narimanovaning yaqin qarindoshlari u haqida bildirgan fikrlarini ham eshitib ko'ring. Assalomu alaykum. Voy assalomu alaykum. Ehtiyojmand oilalar ro'yxatida bo'lganingiz uchun voy rahmat. Chiroq tumanida aholini qo'llab-quvvatlash, ehtiyojmandlarga yordam berish uchun sizga 2 nafar qo'y olib keldik. Rahmat. Olasaqingiz bilan shuni boqib, huzurini ko'ring. Ana prezidentimizga ham rahmat, sizga ham rahmat. Hozir akamga ham rahmat. Rahmat sizga. Mana yordam qildilaringiz. Sizlarga rahmat. Birinchi mahallaga rahmat, sizlarga rahmat. Hasan aka sizga, Sardor sizga. Notman. Mana hozir bizning xonadonimizga keldik. O'g'limizni maktabiga ham chaqirib gaplashdik-a. Endi yana nimadan sizning norozilik yoki bir kamchiliklarga shukronaliklaringiz bor? Mahalladan men sizga nima yordamlar bo'lgan? Mana o'zingizni nimangizni ayting. Har doim gaplashib yurgan opamiz siz. Prokurorimiz shunchalik minnatdorman o'sha kishi shunday uyib keldi, uyimni ko'rib, ahvolini ko'rdi-da. Keyin o'g'limni shunaqa nimalarini ko'rib-da bizlar mana uyimni remont qilib berishdi. Keyin mahalladan Qurbon hayiti munosabati bilan sizga 2 bosh nima berildimi? O'sha faqat bayaqa prokuror berdi uni. Ha, o'sha prokuror rahbar berdi, uyimni remont qilib berishdi. Faqat o'sha kishi menga qilib berdi. Mahallada shu paytgacha faqat moddiy yordam boshqa hech narsa. Keyin 1 million so'm pul ham oldim deganda bo'ldi-ku hozir. O'sha 1 million qildi, prokuror o'zi berishdi. Keyin 16 yoshga to'lmagan farzandlar uchun berildi, maktab kiyimlari uchun 500 ming uni ham berdimi? Ha, 500 ming. Uni ham oldizan. Hamma qatori oldim uni. Dedingizmi? Ha, televizor berdi. Yo'q. Narimani Mehrinsani tug'ishgan ukasini oilasi bo'laman. Sizning familiyangiz? Norvo Munajjid. Gapiring. Bizlarni tinchligimizda, umuman tinchligimizda qo'ymaydi. Men mana shu yerga tushib, ukasini qo'liga tushganimdan beri shu ovqat. Nima sabab? Bilmayman, sababini aytmaydi. Inasiga qarayman, qaynimga qarayman, hamsi xalq bilar, mahalla biladi. Yuvintiraman o'zim qaynonam. Qaynon yotib qolganmi? Yo'q, yuradi. Qari, o'zim yuvintiraman, o'zim qarayman. Shu kelmasa qaynonam yaxshi bizlardan ovqat yeydi, shu kelib ketsa
Doğru sabirada da koymayın. Yedirtirgeni koymayın. Ben Norman ve Seyide. Şu Norman ve Mihrinçlerin opası bulamam. Münasabatlarınız kandı ya sengirin yazı bulamam? Münasabatımız yakşıyım ha. Ne masabab? Bize kilişmeyemiz önce. Sababı ne mi? Burada yakşılık kılaydı mıydı? Fakat şu yomallık kıp yürüştü. Ne masabab da böyle? Muhtacılık mı, yokçılık mı? Yok. Yokçılık imez. Onda hamma şarayın var. Pülyem var onu. İriyem var. İriyem var onu. Bolları soppasar. O şimdi uğrayanıp koyan şey. Bize uyuyge bormayemiz kimeyemiz. Yakın bu sararınız ara? Yakın bu sararın onu gebleşmeyemiz bize. O hazı bizlere vücut kalabiliyorum, keselme, yürü olmayma, kımırlı olmayma. O keçatıyam uklamaydı, zır zır yürüden, kuçadan. Ne mesela bir yürüşken? Bilmesem buraya yomarlık kılamadığımı kim bilsin? Bu ayolun video müracaatı ve hareketlerine baka birişini hükümünüzde havalı kılamaz. Kişmiştepe mahallesi istiqomat kılıyordukken, boku uçusunu yok otken Sevara Narziyeva'nın video müracaatları da hokum kabulüge kira olmayotkenligini takitlegen. Aslida Sevara Narziyeva tuman hokimi qabuliga bundan bir oy oldin, ya'ni 6 mart kuni kelib, maishiy shirinliklar ishlab chiqarish niyati borligini, kredit olishda amaliy yordam berishini so'rab qilgan murojaati shu kunning o'zida qanoatlantirilgan. Sevara Narziyeva 2 dona duxobka olish uchun 30 million so'm kredit mablag'larini naqd pul ko'rinishida olishni so'raydi. Fuqaroning bu so'roviga esa bank, fuqaro va ta'minotchi korxona o'rtasida tuziladigan shartnoma asosida ta'minotchi korxona kerakli uskunani yetkazib bergandan keyin kredit mablag'lari ta'minotchi korxonaga to'liq qoplab berilishi tushuntiriladi. Ammo Sevara Narziyeva bunga rozi emasligini bildiradi. Bizlar bebaho xodimman, mana men bo'layotgan bo'lsam, hech qanday mana karantinda ham boshqa narsaga ham hech qanday yordam ko'rsatilmadi. Sevara Narziyeva video murojaatida yolg'iz onaligini shu vaqtgacha biror marta yordam berilmaganligini ta'kidlagan. Bu masalada mahalla raisi so'zlariga quloq tutamiz. Fuqaro Narziyeva Sevara Sultonovna, Kishmishtepa mahalla fuqarolar yig'ini hududida Kunchiqar ko'chasi 37-2-xonadonda yashab kelyapti. Uning 2 nafar voyaga yetmagan farzandi bor, oila boquvchisini yo'qotgan. Fuqaro Narziyeva Sevaraga Kishmishtepa mahalla fuqarolar yig'inidan jamoat ishlariga jalb qilinib, tuman butun orqali ishlari xalqi pullarini olgan. Undan tashqari sog'lom tuman dasturiga kiritilib, 2 nafar voyaga yetmagan farzandni naqd pul ham olgan. Hamda 30-dekabr kuni 2020 yil prezidentimiz tomonidan berilgan oziq-ovqat mahsulotlarini ham olgan. 2 nafar farzand uchun 14 yoshgacha nafaqa pullari olib kelyapti. Fuqaro Narziyeva Sevara ayollar daftariga kiritilib, unga o'zini tadbirkorlikka jalb qilinishi uchun Sevara Haydarovaning tuman hokimi Xuram Jo'rayev qabuliga kelib ish so'raganligi va shu joyning o'zida Chiroqchi tuman tibbiyot birlashmasiga Orasta Bonu vazifasiga ishga qabul qilinishi ma'lum qilingan edi. Sevara Haydarova ishga joylash uchun tuman tibbiyot birlashmasi kadrlar bo'limiga hujjatlarni topshirishi va hujjatlar rasmiylashtirib ish faoliyatini boshlashi tushuntirilgan edi. Afsuski Sevara Haydarova ham sabrsizlik qilib ayollarga qo'shilib video murojaat qilishni o'ziga ma'qul ko'rdi. 27 mart kuni kelib hokim bo'lib qabuliga kirgan edik. Meni birdan tibbiyot birlashmasiga oldin shaymanovga telefon qilib ish bilan ta'minladi meni. 27 mart kuni tuman hokimi qabuliga ish so'rab kelgan fuqaro Haydarova Sevara bo'yicha menga tuman hokimi telefon orqali topshiriq berib, Haydarova Sevarani ish bilan ta'minlashim to'g'risida aytgandi. Men shu bo'yicha Haydarova shu kunning o'zida Haydarova Sevarani chaqirtirib, unga bizlarga tegishli bo'lgan kadrlarga hujjat topshirishini, shu bo'yicha hujjatlarni taqlab topshirgan 7 aprel kuni buyruqlarini chiqarib berdim. Hozirgi kunda tuman tibbiyot birlashmasida Haydarova Sevara ishchi hisobida ishlab turibdi. Yuqoridagi ayollar tomonidan bildirilgan video murojaatni tuman mutasaddi tashkilotlari hamkorligida o'rganganimizda video murojaatda bildirilgan fikrlar o'z isbotini topmadi. Asossiz ma'lumotlarni ijtimoiy tarmoqlarga tarqatish ortidan kim manfaatdor? Xulosa qiling.